Assalomu alaykum hammanga. Kanalimizga xush kelibsizlar. Bugun men sizlarga soch to'kilishiga juda ham foydali mahsulotlardan birini ko'rsatib bermoqchiman. Bu o'sma sprey ekan. Buni men ham ishlatib ko'rdim. Juda ham foydali ekan. Bu mis va rux nano zarrachalari qo'shilgan soch va kipri qosh uchun o'sma barglarini zardob hisoblanar ekan. Bu vosita O'zbekistonda ishlab chiqarilgan. Juda ham foydali, eng muhimi tabiiy vositalardan hisoblanar ekan. Bu vosita soch to'kilishiga, soch o'stirishiga, soch to'kilgan joylarini yana qayta tiklashga yordam berar ekan. Juda ham yoqdi menga. Effektini ham sezdim. Mana ko'rishingiz mumkin. Ko'rinishini. Hidi ham juda ham shirin, asal qo'shilgan, o'tkirmas. Bu vositadan haftada 3-4 marta foydalansangiz bo'lar ekan. Bu vositani sochilarni ildiziga sepib qo'yar ekansizlar va o'zi quriyveradi, yuvish shart emas. Eng muhimi sochilar toza bo'lishi kerak, yog'lanmagan bo'lishi kerak. Sochilarni yuvadigan payt kelganda yana bemalol sochilarni yuvib, tozalab, qurigandan keyin yana ildizlariga sepasizlar. Juda ham foydali bo'ladi. O'zi quriyveradi, sochilardan o'tkir unaqa yomon hid kelmaydi. Asalli hidi kelar ekan. Eng muhimi tabiiy, juda ham foydali vosita ekan. Menga juda ham yoqdi. Sizlarga ham tavsiya qilaman. Shu vositadan ishlatib ko'ringlar. Ayniqsa homiladorlik, emizikli paytda juda ham soch ko'p to'kiladi. Ko'p maskalar yordam bermaydi. Lekin shu vosita albatta foyda beradi degan umiddaman. Agar sotib olmoqchi bo'lsangiz, videoyim tagida raqam qoldiraman. Bemalol telefon qilib so'rashingiz mumkin. Bu videoyim ham sizlarga foydali bo'ladi degan umiddaman. Bu spreyimizning narxi ham juda qimmat emas. Bemalol sotib olsangiz bo'ladi. Albatta ishlatib ko'ringlar. Hammalarga maslahat beraman. Hammaga rahmat. Sog' salomatlik tilab qolaman. Kanalimizga a'zo bo'lishni unutmanglar.